assalomu alaykum aziz kanal kuzatuvchilari bugun sizlarga mashhur italiyalik pedagog Maria Montessori o'zi kim Montessori o'qitish metodikasining mohiyati va bugungi kunda nega dunyo bo'yicha 22 mingga yaqin maktab aynan Montessori o'qitish metodikasi asosida olib borilish sababini bilib olamiz Maria Montessori 1870 yilda tug'ilgan yigirma olti yoshida u italiyadagi birinchi ayol shifokorlardan biriga aylangan rivojlanishida turli xil nuqsonlari bo'lgan bolalarni tarbiyalashda ularning o'sishi va rivojlanishi uchun faollik zarurligini va fikrlashni rivojlantirish uchun qo'llarning kichik motorikali ko'nikmalarini o'zlashtirish kerakligini u tezda bilib oladi mariya segenning kar soquv bolalarga oid asarlari va itarning odamovu bolalar tarbiyasiga bag'ishlangan asarlariga qiziqib qoladi va shu sababli segin va itar tomonidan ishlab chiqilgan didaktik qo'llanmalarga buyurtma beradi ulardan foydalangan holatda bolalar qisqa vaqt ichida hayratlanarli yutuqlarga erishishadi shunday qilib mariya mantesori ushbu metodikalardan normal bolalarga ham ta'lim berish uchun foydalanish mumkin degan xulosaga keldi 1907 ming to'qqiz yuz yettinchi yilda u birinchi kasas de bambini bolalar uylarini ochadi u yerda u 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan bolalarga ta'lim va tarbiya beradi ilgari rimning eng noxush hududi bo'lgan san larensoning bu kichik aholisi na bolalar bog'chalariga va na maktablarga qatnashgan ular o'z holicha tashlab qo'yilgan edi bolalar uylari Montessori pedagogikasi ishlab chiqilgan haqiqiy pedagogik tadqiqot laboratoriyasiga aylanadi bir yil davomida italiyada yana bir nechta bolalar uylari ochildi va Maria Montessori o'qituvchilarga ta'lim berishni boshladi u doimo g'oyalar yaratish ustida ishlar va ularni takomillashtirardi shuningdek didaktik qo'llanmalar va materiallarni takomillashtirish ustida ishlardi keyinchalik shunga o'xshash muassasalar butun yevropa va aqsh bo'ylab yaratildi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'rtinchi yilda fashistlar hokimiyat tepasiga kelgach mariya ispaniyaga jo'nab ketadi ammo u yerda fuqarolar urushi boshlangandi u angliyaga keyin gollandiyaga hindistonga boradi o'sha yerda u Gandhi, Nehru va Tagore bilan uchrashadi hamda ko'plab Montessori maktablarini ochadi 1952 yilda Maria Montessori yevropaga qaytadi dastlab italiyada bo'lib keyinchalik esa gollandiyaga ko'chib o'tishga qaror qiladi va o'sha yerda u 82 yoshda vafot etadi uning o'g'li Mario onasining ishini davom ettiradi bugungi kunda dunyoda yigirma ikki mingga yaqin mantesori maktablari mavjud ko'plab taniqli insonlar mantesori tizimi bo'yicha o'qishgan ular orasida google asoschilari lari pech va sergey brin amazon nuqta com internet kompaniyasi asoschisi jefri bezos the washington post gazetasining egasi va noshri ketrin grim adabiyot bo'yicha nobel mukofoti laureati gabriel garsia markiz bor mariya mantesori uchun tarbiyaning buyuk ijtimoiy vazifasi adolat uyg'unlik va muhabbat edi u ta'lim yangi tinch jamiyatni qurishning yagona yo'li ekanligiga ishongan va shunga harakat qilgan keyingi videolarimizda uy sharoitida bola bilan mantesorining mashg'ulotlarini olib borish to'g'risida tayyorlaymiz sog' salomat bo'ling